Azizlar, Alloh taolo insoniyatga juda ko'p ne'matlarni ato qildi. Mana shu ne'matlar ichida eng ulug'lardan biri albatta bu suv ne'mati hisoblanadi. Suv bu hayot manbai, insonlarning rizqi va insonlarni, barcha maxluqotlarni tirik yashashlik uchun eng asosiy manba hisoblanadi. Azizlar, Qur'oni Karimda Alloh taolo Nur surasi 45-oyati karimasida shunday marhamat qilib aytadiki, Alloh taolo hamma jonivorlarni suvdan yaratgandir deydi. Demak, mana shunday ekan, insonning yaratilishi ham, undan keyingi hayoti ham albatta suvga muhtoj ekanligini mana shu oyati karima bildirib o'tadi. Ulamolar aytishadiki, insonning jismining asosiy qismi bu suvdan iborat bo'lib, 76%ni suv tashkil qiladi deb ma'lumotlar berishadi. Azizlar, Alloh taolo yer yuzini yashashlik uchun juda ham qulay qilib yaratib qo'ydi. Shu bilan birgalikda suvlarni oqizib qo'ydi, o't-o'lanlar, dov daraxtlarni o'stirib qo'ydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda barcha insonlarga berilgan ne'matlarni zikr qilib o'tib, jumladan suv ne'mati to'g'risida ham alohida to'xtalib o'tadi. Voqea surasi 68-70-oyati karimalarda shunday marhamat qilib aytadiki, sizlar o'zlaringiz ichayotgan suvni bir o'ylab ko'rdingizmi? Uni bulutlardan sizlar yog'dirdingizmi yoki biz yog'diruvchimizmi? Agar biz xohlasak, uni sho'r va achchiq qilib qo'ygan bo'lardik deb azizlar ogohlantirib o'tadi. Mana shunday ekan, Alloh taborak va taolo bu bizlarga berilgan bu omonat suvni qadriga yetib, uni isrof qilmasdan, uni tejab ishlatishlik bugungi kundagi barcha musulmonlarni, ya'ni hammamizni eng katta vazifalarimizdan biri bo'lib turibdi. Azizlar, suvni isrof qilmaslik to'g'risida ko'plab ma'lumotlar bor. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom juda ko'p o'rinlarda isrof qilishlikdan qaytarganlar. Jumladan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlardan bir kuni Sa'd radhiyallohu anhuni yonlaridan o'tdilar. U kishi tahorat olayotgan edilar. Shunda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Ey Sa'd, bu qanday isrofgarchilik?" dedilar. Mana shunda Sa'd radhiyallohu anhu aytdilarki: "Ey Allohning rasuli, tahoratda ham isrof bormi?" deb so'radilar. Shunda Janob Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hattoki oqib turgan daryoni oldida bo'lsangiz ham deb javob berdilar. Bundan ma'lum bo'ladiki, azizlar, albatta inson tahorat qilishligi, g'usul qilishligi, poklanib yurishligi albatta bu farz amallardan hisoblanadi. Lekin mana shu tahorat asli o'zi ibodat hisoblanadi. Lekin mana shu tahoratda ham me'yoridan ortiqcha suvni ishlatishlik albatta bu isrof ekanligini Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom ta'lim beryaptilar. Mana shunday ekan, bundan unumli foydalanib, har birimiz imkon qadar tejab ishlatishlikka harakat qilishligimiz kerak. Ulamolarimiz aytishadiki, hattoki yerlarni sug'orishda ham me'yordan ortiqcha suvni oqizishlik bu ham isrof deb aytishgan ekan. Azizlar, ma'lumki, bugungi kunda dunyo mamlakatlarining ko'p joylarida mana shu suvsizlikdan, ya'ni chanqoqlikdan qiynalayotgan millionlab odamlar yashayapti. Ular aziyat chekishyapti, ular azob tortyapti. Nega? Chunki suvni tanqisligini oqibatida. Lekin bugungi kunda afsuski ba'zi birlarimiz mana shu suvni ishlatishlikda isrofgarchilikka yo'l qo'yyapmiz. Qaysidir birlarimiz mahalla boshidagi yoki ko'chamizdagi yoki uylarimizdagi, hattoki tahorat paytida suv jurmaklarini ochib qo'yib bemalol oqizishlik holatlar afsuski uchrab turibdi. Yoki mashinamizni yuvishlikda, yoki bir uylarimizni, hovlilarimizni salqinlatish maqsadida, yoki hattoki mevalarimizni ham salqinlatish maqsadida mana shu suvni haddan tashqari isrofga yo'l qo'yilayotgan holatlar ham afsuski uchrab turibdi. Lekin dinimiz islom dinida mana shu suvni isrof qilishlikdan albatta qaytariladi. Azizlar, mana shu suvni isrof qilishlikdan Alloh taolo Qur'oni Karimda bizlarni ogohlantirib aytadiki, A'rof surasi 31-oyati karimasida shunday marhamat qilib aytadi: "Yeyinglar, ichinglar, ammo isrof qilmanglar, chunki isrof qiluvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi" deydi. Mana shunday ekan azizlar, albatta har birimiz bu Alloh taolo tomonidan berilgan bu suv ne'matini qadriga yetib, uni albatta e'zozlab, uni isrof qilmasdan imkon qadar o'zini o'rniga ishlatishligini Alloh taolo hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Bu yog'ilayotgan yomg'irlarni, bu suvlarni hammamizga Alloh taborak va taolo manfaatli qilsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.